Vazirlar Mahkamasining favqulodda vaziyat ro'y berish xavfi yoki favqulodda vaziyat ro'y bergani haqida xabar berishning avtomatlashtirilgan tizimini rivojlantirish hamda undan samarali foydalanishni tashkil etish to'g'risidagi qaror ijrosi doirasida O'zbekiston Respublikasi Raqamli Texnologiyalar vazirligi muassisligidagi Unicorn Uz Fan texnika va marketing tadqiqotlari markazi mas'uliyati cheklangan jamiyati favqulodda vaziyatlar bo'yicha ogohlantirish va xabar berish avtomatlashtirilgan tizimining yagona integrator etib belgilandi. Endilikda Unicorn Uz Fan texnika va marketing tadqiqotlari markazi favqulodda vaziyat ro'y berish xavfi yoki favqulodda vaziyat ro'y berganligi haqida xabar berishning axborot tizimlari, ma'lumotlar bazalari, loyiha hujjatlari, shu jumladan texnik topshiriq va texnik iqtisodiy hisoblarni hamda apparat dasturiy tizim va texnik vositalarni ishlab chiqish hamda joriy etish tartibga soluvchisi hisoblanadi. Bugungi kunda Favqulodda vaziyat vazirligi bilan birinchi bosqichni boshlagan biz ishlarni bu GOST ishlab chiqish bo'yicha UZDST degan dokument normativli hujjatlar bo'yicha uje ishlab o'borilyapti Favqulodda vaziyat vazirligi bilan. Keyingi bosqichimiz Favqulodda vaziyat vazirligi bilan hamkorlikda yo'l xaritasini ishlab chiqish bo'yicha, keyingisi Favqulodda vaziyat vazirligi bilan hamkorlikda Unicorn Uz tashkilotimiz keyingi integratsiya va yaratish tizimini ishlar oborilyapti deb. Nimaga Unicorn Uz deb yagona integrator deb belgilandi? Chunki Unicorn Uz raqamli texnologiya vazirligidagi tizim tashkilot axborot sohasida raqamli tizimlar yaratish bo'yicha 30 yillik tajribaga ega. Bu tizim bo'yicha gapirib chiqsak, bu tizim har bitta joyda o'rnatilgan bo'lishi kerak, har bitta tashkilotda, aholi yig'iladigan joyda asosiy ishlatiladi. Favqulodda vaziyat bo'lsa, yer qimirlashmi yoki suv toshiblami bo'lib qolsa, har bitta aholi ogohlantirish kerak. Telefon orqalimi yoki televideniya orqalimi, radio orqalimi, kolonkami, sirenami ovozli xabar keladi, instruksiyasi bilan aholi nima qilish kerak bo'yicha instruksiya keladi ovozli xabar. Bu tizim orqali yana lokalizovani ham chiqsa bo'ladi. Misolga olsak, qanaqadir Andijonda faqat yoki Farg'onada ham qanaqadir favqulodda vaziyat bo'lsa, favqulodda vaziyat vazirligi lokalizovani keyin chiqaradi va ovozli xabarni bera oladi. Butun respublikani bezda qilmasdan faqat lokalizovani xabar berishi imkoniyati bo'ladi. Unicorn Uz mamlakatimizda 1992 yildan buyon ilmiy tadqiqot ishlarini tashkil qilish va eng yangi AKT texnologiyalarini joriy etib kelayotgan yetakchi korxonalardan biri sifatida faoliyat yuritib keladi. Korxonaning IT yechimlari O'zbekistonning moliya, davlat va ijtimoiy sohalarida, sanoat, energetika, telekommunikatsiya, sug'urta, ichki ishlar kabi sohalarda muvaffaqiyatli qo'llanilmoqda. Tashkil etilgan kundan boshlab korxona O'zbekistonda AKT tizimini rivojlantirishga katta kuch sarfladi. Bugun Unicorn Uz korxonasining texnologik yechimlari mamlakatimiz barcha soha jabhalari faoliyatini avtomatlashtirishda yordam beradi. Ma'lumot uchun Vazirlar Mahkamasining qarori doirasida favqulodda vaziyat ro'y berish xavfi yoki favqulodda vaziyat ro'y berganligi haqida xabar berishning avtomatlashtirilgan tizimini rivojlantirish bo'yicha keyingi asosiy vazifalar etib, favqulodda vaziyatlar xavfi yoki sodir bo'lganligi haqida ma'lumotlarni yig'ish, ishlov berish, saqlash va yetkazish texnologik jarayoni majmuini avtomatlashtirishni ta'minlash, favqulodda vaziyatlar holatini muhofaza usullari va aholining harakatlari, yuzaga kelgan vaziyat to'g'risida aholiga xabar berish va ma'lumotlarni yetkazishda barcha jarayonlarni real vaqt ko'lamida monitoring qilish, favqulodda vaziyatlar xavfi sodir bo'lganligi haqida respublika aholisiga xabar berish va ma'lumot yetkazish, boshqaruv organlari O'zbekiston Respublikasi favqulodda vaziyatlarda ularning oldini olish va harakat qilish davlat tizimi kundalik boshqaruv organlari respublika hududida favqulodda vaziyatlarni bartaraf etish uchun mo'ljallangan va ajratiladigan maxsus tayyorlangan kuch va vositalarga favqulodda vaziyatlar xavfi yoki sodir bo'lganligi to'g'risida xabar berish va ma'lumot yetkazish belgilangan.